Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Assalomu alaykum aziz obunachilarim. Men Islom Gulshani TV kanalining ashaddiy muxlislari. Hammalaringizga Allohning salomi va salomatligi bo'lsin. Azizlar, bugun 2021-yil 6-mart kuni, haftani shanba kuni. Moskvada bir sinfdoshim, yaqin jo'ram, adashim deysam ham bo'ladi, Jasurbek uning ismi. O'shani iltimosiga binoan ishdan keyin bo'lsa ham, kechroq bo'lsa ham Bulung'ur tumanining Bulung'ur shahar Qutchi mahalla Zalinya tarafni eski Yuri Gagarin Gagarin ko'chasini, hozirgi paytda Hamid Olimjon ko'chasini snimat qilishga keldim. Yomg'irda bo'lsa ham, yomg'ir quyayapti. Osmon ko'rib turibsizlar. Adash, siz uchun yomg'irda bo'lsa ham video olayapman. Mana arzimas videoni kamtarona videomizda qimmatlaringizdan kelib chiqib, like tugmasi orqali qo'llab-quvvatlangizlar. Like bosish bepul, kommentariya qoldirish ham bepul. Bemalol, bexijolat uyalmasdan kirib kommentariya yozib, like tugmasini bosib videoni tomosha qilingizlar. Bo'lmasa ketdik. Bulung'ur tumani Qutchi mahalla Zalinya tomon eski Yuri Gagarin ko'chasi, hozirgi paytda Hamid Olimjon nomi bilan nomlangan ko'cha. Adash, aniq uylaringizni bilmayman-u, mana ko'chalaringizni olayapman mana. Hamid Olimjon eski Gagarin ko'cha. Ruscha gapirib. Здравствуйте, мои дорогие подписчики, уважаемые подписчики. Вот сейчас я в данный момент нахожусь в Булунгурском районе, город Булунгури, в стороне Залини. Вот, называется Qutchi mahalla. Это улица, старое название этой улицы, Юрий Гагарин. Сейчас в данный момент называется Хамид Олымжон. Тех, которые люди здесь жили под именем Юрий Гагарин, старый улица Гагаринский, в сторону Залиния, Qutchi mahalla. Вот, снимаю видео. Заранее извиняюсь насчет качества видео. Вот, я живой снимаю видео, хожу, с рукой держу телефон, через телефонные камеры снимаю. Azizlarim, videoni avvalambor sifatiga oldindan uzr so'rab qo'yaman. Jonli tarzda telefon kamerasi orqali ko'chani videoga olayapman. Zalini Qutchi mahalla, eski Gagarin ko'cha, Hamid Olimjon ko'chada yashab o'tganlar bo'lsa, videoga bittadan like bosib qo'yamiz. Shu ko'chada yashaganlar bo'lsa, номер дом юри raqamini yozib qo'yamiz. Nechinchi yil yashagan, kim qayerda yashagan. Video yoqsa videoga like, video yoqmasa dislike bosish shart emas, majbur emassiz dislike bosishga. Просто kanaldan shunday nazar tutib admin qilib chiqib ketaverishingiz mumkin. Bulung'urlik zemlyaklar bo'lsa, videoni bulung'urlik zemlyaklarga ham podelitsiya qilamiz. Sotsiyetlardan, ijtimoiy tarmoqlardan, Odnoklassnik, Telegram, Facebook, WhatsApp, Viber, Instagram. Kimda qanaqa ijtimoiy tarmoqlar bo'lsa. Adash, mabodo uyingizni ko'rib qolsangiz yozing uy nomerini. To'g'risi uyimizning nomerini bilmayman, aynan qaysi uyda yashashingizni. Lekin mana yomg'irda bo'lsa ham harakat qilyapman videoga olib chiqarishga. Sog'indim deganlaringiz uchun. Ulitsa Gagarin под названием Юрий Гагарин, старая улица, в сторону Залиния.
Hazır bu köçe Hamit Alımcan deyip namlanıyor. Hamit Alımcan köçesi. Az abunatçılarım, hürmetli abunatçılarım, yurttaşlarım, azizlerim, az bulungurluklar. Ne fakat bulungurluklar, benim şu kanalımda abunatçıları, kaysi uluyat, kaysi tümenden buluştan katli nazar. Koldan ki gençe hürmet kıp, kanalı kolda kuvvetlenizler, like basıştı, ayamanızlar. Sizler için yağmurda olayıp ben işlerimden buluşup, koldan ki gençe sizlere kolda kuvvetlenizler, iltimos. Doğrusunu etsem ben like, komentariye deyip ben просто like ya ki komentariye gadası deyip oylamanızlar. Aklı yetken adam düşünadı, videoya kança köp like basılsa videonun reytingi şunca aşıp boradı. Bu da yani videonu dünya boylap işler yürgen, musafir yurtta yürgen barcha yurttaşlarımız, bulunurluklar, zemleklerimiz görüşadı. Takçıdı videonu kolla kuvvetlenizler, like basamız, dislike basmayımız. Komentariye yazamız, kim yaşagan bosa, neçinci yıl, kaysi uyda, kimdir balalı götken, kimdir yaşap köçüp ketken mi zarubejge. Ulitsa Gagarin, Hamit Alımcan. Video ortalarda hem aytıp ötüp kete ya. Zarda hava keskin soğup gitti. 2021 yıl 6 Mart günü. 7 Mart'ta ertege kar yağışı ihtimali var. Rusya ve Kazakistan'dan keldiğin siklop oqibatida. Улица Гагарин под старым именем Юрий Гагарин, старое название Гагаринский, сейчас называется Хамит Алымжан, азыр Хамит Алымжан деп номланады көчө. Булуңур М39 трассасыга чыгып кетишке эң жакын çap kol taraftan maçit geyim yakın Uğur Tuman maçit geyim markazi maçit geyim az abunatçılarım az yurttaşlar az bulungurluklar ham yurtlarım ham şaharlarım videonu koldan kegençe bulunurluklarda görüş için tarqatamız. Like'da bangillat basıp taşlanızlar. Like basış bepul hiç kanaka telefonunuzdan pul ketmeydi, megabayt ketmeydi. Ben malol komentariye yazıp like tugmasını basıp videoya münasabatınızı bildirip koyuverin. Agar kim kadar video yokmasa dislike basış şart demez, iltimos. Videonun reytingini düşürmenizdir. Yokmasa prosta kanaldan çıkıp geçişleriniz mümkün. Hammani qimmatli vaqti va e'tibori uchun rahmat. Mana shu kanalimda videolarni qoldirmay ko'rib borayotganlaringiz uchun. Xo'p. Ko'chaga chiqqanday men ta'rif bermayman. Biz kommentariya aytmayman o'zim tomonidan. Videoni ko'rgan odam o'zi videoga xolis baho beradi. Uylarga ham, ko'chalarga ham, ko'chaning ahvoliga ham, yo'lga ham. Men tomonidan hech qanaqa kommentariya yo'q. Hamma o'zining fikr mulohazasini yozib qoldiradi. Agar kommentariya aytadigan bo'lsam, o'zimni ta'rifimni, fikr mulohazamni aytadigan bo'lsam, ko'chalarda ahvol juda yomon.
Ne bilmiyim ben neçinci yıldan kap gitken bu remontla. Bu neçinci yıldan beri. Nargi tarafta bunu almadım ben. Videoga. Padyomdan keyingi taraflardı. Albatta bir de endi faqat davlatga tashlab yurmasi kerak. Shu mahalla faollar bilan birgalikda qo'ldan kelgancha imkoniyat darajasida hamma 500 ming so'mdan yoki boringki 1 million so'mdan bo'lsa ham bir martalik pul to'lovlarini yig'ib o'rtada kelishilgan holda kelib ko'chaga asfalt yotqizdirsa bo'ladi. Endi bo'lgan asfaltdan bo'lgan uju davlat standartiga javob bermaydi uju. Ancha charchab qolgan charchuqa ko'chalar. To'g'risini aytsam men bugun o'rda ko'proq obod joylarni olishga harakat qilyapman. Yomon ko'chalarga borganim yo'q hozircha. İnşallah hasta sekin navbat bilan bitta videolarda ko'paytirib boramiz. Faqat sizlar like bosib videoni qo'llab-quvvatlab turingizlar. Kanaldan uzoqlashmangizlar. Xo'p, kanalni kuzatib boringizlar. Zarbejda yurgan, chekada yurgan, musofirda yurgan yurtdoshlarimizga, do'stlarga, tanish bilishlarga videoni tadilitsa qilamiz. Videoni ulaşamız. Mayli ularım sizlerdi şarapatların istifayla. Zora şu bulunğurumuzu körüp sağınçları sal bu sen basılsa. Uzgarışlar adamlar balant balant imaratlar kurgan. Hamma imaratke berilgan pandemiya vaxtı deyem. Koronavirüs tarqagan vaxtı deyem. Karantin vaqtida ham odamlar u qurilish qilishdan, stroyka qilishdan bir zum, bir kun bir zum ham bir soat ham to'xtagan yo'q. Pul bor hammasi qurilish qildi. Halol bo'lsin. Bo'lsa qilaversin deyman, u obod bo'lganga nima yetsin? Ko'chalar, uylar. Hamma uy quradi, imorat quradi, lekin o'zaro kelishilgan holda pul taylab yoki hokimiyatga murojaat qilib o'zlari ham tashabbus bilan chiqib ko'chalarini asfalt qilishdi, yo'llarni ta'mirlashdi, so'ramaydi. Mana asfalt shu yergacha kelgan. Ko'rib turibsizmi? Maqsad kimnidir orqasini chiqolishdimiz bu video orqali. Maqsad xalq nazorati sifatida faol fuqarolik munosabatini bildirishdi. Men bu video orqali hiç kimga e'tiroz bildirayotganim yo'q, hamma qo'ldan kelgancha harakat qilayotgandir. Bilmasam yana ham Allohga havola bu. Zagorzhniy ko'chasi, Bulung'ur tumaniga kirish ko'chasi chap qo'l tomonidan Cheris shlakbaum orqali. Mana azizlar, eski Gagarin ko'chasi, hozirgi Hamid Olimjon ko'chasini video qilib olib chiqdim. Arzimagan videoni o'zlaringiz baholangizlar. Buna Bulung'ur tuman Tashkentskiy trassa. Adash. Videoni ko'rgan bo'lsangiz, videoga like bosib, kommentariya qoldirib, sizdan 10 ta podpischik, 10 ta obunachi, albatta obunachi qo'shib qo'ying adash. Esdan chiqmasin. Bulung'urliklarga, zemliklarga tarqatamiz videoni. Mana azizlar, masjid ko'chasi.